Birinci icadi uyuşma. Mukofot. Ssenariy avtori Aleksandr Gelman. Postanovkachi rejissyor Sergey Mikoyan. Uzmedia.tv taqdim etadi. Bosh operator Vladimir Chumak. Postanovkachi rassomlar Burmistr Ivanov. Картина директора Гумберто. Узбек фильм киностудиясы дубляж кылынган. Дубляжда артистлардан Вахид Кадиров, Якуб Ахмедов, Абыт Юнусов, Камза Умаров, Максим Юсупов, Рыхсывай Авазов, Файзулла Ахмедов, Рима Ахмедова, Мукембар Рахимова, Диас Рахматов, Kamal Usmanovlar qatnashadi. Rejissor Ilyos Yakubov. Ovoz operatori Ibrohim Ochilov. Tarjimon Mirziyot Mirzoidov. Muharrir Erkin Abdullayev. Yigitler, yordamlashib yuboringlar. Yana. Yigitler, yana. Şovqin qilmanglar, şovqin qilmanglar. Kamarov. Bilaman, bilaman Kamarovligini. Kamarov, Kamarov. Qayerda edi Kamarov? Mana Kamarov. 30 so'm qo'l qo'y. Kamarov xotining poylab turibdi-ya. Uradigan nima yerda turibsan? Kimni 1 metr 60 metr pastmasa mukofot. Mana dedim. Hop, avon bo'l Kamarov. Kim navbati? Nima balo, ko'rinasan? Ey, senga aytaman. Qutilma, o'zing orqaga ol. Orqaga ol deyapman. Kim bor? Sen bo'shsan, o'tkazib ol. Hech marta aytish mumkin. Bo'l, bo'l. O'zing orqaga ol. Orqaga ol. Qani? Orqaga bo'l.
benim brigadası Gizarik Fremovski. Nega kelim mukafat pulingizni olasizlar, ha? Faqat sizlar qoldinglar. Pulni nima qilamiz? Shundoq ham boymiz. Gapir qarang-a. Zirrati brigadanga bir odamlaringa ayt. 5 ming kutaman, bilib qo'y. Nima qoya qoling? Baribir bizlar mukofot olmaymiz. Rost aytayapman. Aman bo'ling o'rta boshqa. Voy, yalladigan ko'zqor yo'q. Salom. Qayoqqa ketyapsizlar? Bir kama orqalaringdan yurishni qoluvdi. Hamma qatori pulni olib keyin kiyinsalaring bo'lmaydimi? Patapap. 70 so'm. Kel qo'l qo'y. Eshitasanmi? Aleksandr Aleksandrovich, biz mukofot pulini olmaslikka qaror qildik. Bu deyman jiyan osh tosh ketganga o'xshaysizlar. Aytingchi, menga qancha yozgan? Hozir. Yo, shunchaki men qanchaligini bilmoqchi edim xolos. O'zingiz tushunasiz, pul juda jonga tekkan. Dam cho'ntakka sol, dam cho'ntakdan ol. Shovvozlar, hali kassaga topshirib yuborgandan keyin pushaymon bo'lib yugurib kelasizlar. Pushaymon bo'lmaymiz. Brigada mukofot pulini olmaslikka qaror qildi. Balki maoshdan voz kechgandirsizlar. Nimaga endi? Maoshni olaveramiz. Shunisiga ham qulluq. Hali yaxshi, nima gap o'zi? Xafa bo'lmang-ku, Aleksandr Aleksandrovich. Sababini partkom yig'ilishida aytaman. Bu qanaqasi? Axir men hozircha prorabingizman-ku. Uchastkamda nimalar bo'layotganini bilishim kerakmi yoki yo'qmi? Ketdik, yigitlar. Yaxshi. Undan chiqdim, meni tagimga suv qilmoqchi bo'lsizlar-da. Xo'p, rahmat, Patapov. Men birontagingiz dilingizni ortgan bo'lsam, nachora. Sizni bunga aloqangiz yo'q. Bo'lmasa kimga aloqasi bor? Ano o'zi. O'rta Patapov. Bir minutga vaqtingiz olsa maylimi? Aytingchi, brigadangizni mukofotdan voz kechgan rostmi? Nima edi? Tinchlikmi o'zi? Ha, tinchlik. Lomni uzat. Agar adashmasam, sizlarni hech kim xafa qilgani yo'q edi-yu. Naryadlaringiz hammasi joyidami? Zubin yopdim naryadlarni? Yopdi. To'g'ri yopdim ishqilib? To'g'ri yopgandi. Demak, mehnat va oylik bo'limiga e'tirozingiz yo'q? Ha, yo'q. Yo bormi? Yo dedim-ku. Vasam aka, o'rtoq Patapov, telefonga. Ha, rost. Ha, sizlarga to'g'ri yetkazishibdi. Nimasi yomon buni? Axir biz ishdan emas, mukofotdan bosh tortyapmiz-ku. Partkom yig'ilishi bo'lsin, o'shanda hammasini aytaman. Partiya ustaviga ko'ra men istagan joyimga, hatto OTSKgacha murojaat qilishim mumkin. Siz bilan ortiqcha gaplashishga vaqtim yo'q. Bilmadim, partkom qachon yig'iladi. Qachon aytishsa, o'shanda-da. Ye, salom. Patapov. Salom. Qog'oz qalam oling da, brigadangiz mukofotdan nima uchun voz kechganligini tushuntirib yozib bering. Hech narsa yozmayman. Nimaga? O'zim xohlamayman. Biz buni sababini bilishimiz kerak. Partkom yig'ilishi bo'lsa, o'shanda bilasiz. Qachon partkom yig'ilishini bilmayman-u, lekin mukofot pulidan bosh tortganlaringizning sababini shu bugun hoziroq bilib pressga xabar qilishim zarur. Tushunyapsizmi? Namuncha qistarang, o't ketdimi? Bema'ni savollarni bas qiling. Boringda tushuntirish xatini hoziroq yozib bering. Men ishlashim kerak.
Vasya, kuzini kor kulağını kar kılıp yürü görmeysen mi? Buna kadar aileliğini rastla okulşadı. Meyli. Öyle sen için bunda. Senge en yaman kem hak tuvaletten işlerini tapışırşadı. Bunun için de üstelik bile kılışadı ki gün görmeyi kolasan. Sen ularga ispat kılıp beri almaysan. Vasya maki! Hazır patkondan telefon kılıştı. Yıkılış bugün saat uçke iken, uçke! Vasya yakışı bari pulin ol. Hazırlaşıldın deyip koy kal. Vasya maki! Treska barıp yürmeyin. Patkom şu yerge yıkılarken, ştabke! Borisov, salom aking gapiryapti. Ne qara, nega agay bilan krajinga javob bermading? İkkita payvanchini yarım soatga bo'shatish shunchalik qiyinmi? Yo, odam yetarli, har holda kelishsa durust bo'lardi. Attay. Alo, unga aytib qo'y, hozir yetib boraman. Agar men aytgan ish qilmasa o'zidan ko'rsin. Nima? 5 ta xafsani bor, unda 6 bo'pti-da. Xafsalar bola emas, aliment so'ramaydi. Ha. Petasev, Nikolay Ivanovich. Hamma bosh mexanik kabinetda. O'sha yerga telefon qiling. O'zi keladimi? Yo, yo, yo. U yerda nima bo'lyapti? Hozir patkom yig'ilmoqchi. Salom martalar. Salom. Salom. Kech qolganim uchun uzr, kechir meni, Aleksey. Kechikmadingiz, Pavel Yemelyanovich. Asosiy aybdorni o'zi hal kelgan yo'q. Patap kelmadimi? Yaxshimisiz? Balki u partkomga ham ishonmas. To'g'ri ministrni o'ziga arzi hol qilmoqchi. Salom. Ertalab ko'rishgan deb Pavel Yemelyanovich. Partkom sekretari bilan ortiqcha salomlashish ayb emas. Grisha. Aytgan narsani topib bo'ldi, shumi? Ha, shu. Rahmat. Viktor Nikolayevich, o'zing o'sha brigada bilan bir shug'ullangin, hayronman nima gap? Hammasi kelishib olganmi? Bugun mukofotdan voz kechgan bo'lsa, ertaga yana boshqa narsani o'ylab topishadi. Bu qanaqasi o'rtog'ingiz yo'q, siz bu yerda programmisiz yoki yo'qmi? Menga qara, uni o'zi mukofotni oldimi yo olmadimi? Oldi. Qoyil. Uchastkasida qancha g'alvayu mukofot olib yuribdi. Oh, go'zal qiz. Nega bu yerdasan? Lev Aleksiyevich, u hozir qayerda bo'lish kerak edi? Polshadami? Yo'q, Bolgariyada. Qanshanba kuni jo'nadi. Ehtiyot bo'l, yana qochib ketishmasin. Yeringga ikki haftaga yetarli karam sho'rva tayyorlab qo'ydim. Tashlab men ko'chadan ovqatlanaveradi. Hoy, Ivan, siz meni palkinga tashlagandingiz. U yerda ish pachava. Bilib qo'ying, muddatni bitkazishga ko'zim yo'q. Hech yo'q, bitkazasan. Bugun yana qo'ng'iroq qilishdi. Bitkazishadi desam, ishonmaymiz deyishdi. Axir eng yaxshi brigadani, kachlovni g'ishtiruvchilar brigadasini yuboryapman. Yaxshi, lekin men pritanam. Ha, unda boshqa gap deyishdi. Tushundingmi? Boshliqqa ishonishmaydi, kachlovga ishonishadi. Xo'p, yaxshi, Natasha. Nima deyapsan, yo'q, cho'zilmaydi. Ajab ma'qul senga, Natasha, xotirjam bo'lib ketaver, Pavlovich, o'zim olib boraman. Yo'q, cho'zilmaydi. Oldim, oldim deyapman-ku. Hozir boshlaymiz. 3:30 da bo'shayman. Alo, Natasha. Kirill. Labay. Bugun protokolni sen yozsang. Hamma vaqt Aleksandr Mikhailovni yozadi. Shura, bo'lmasa sen yoza qol. Nima, hadib men yozaveraman? Shura, qo'ysang-chi. Salom. Salom. Shurichka, agarda men iltimos qilsam-chi? Ha, mayli, sazangiz o'lmas. Men Patapovman. Kutib turaymi? Shu ekan-da. O'rtoq Patapov, sizga soat nechida keling deb aytilgandi? Rosa 3:00. 3:00 1 minut o'tdi hozir. Bilasizmi, Patapov, men qurishda 8 yildan beri ishlayman, lekin biror marta 1 minutga ham kechikkan emasman. Tushunyapsizmi? Endi kechikmaydi, Aleksandr Mixailovich. Mana shunaqa. Mana shunaqa. Ko'rdingizmi, Pavel Yemelyanovich, qurilishda doim ahvol shu. Keyin nima uchun intizom yomon deb ajablanamiz? Hayron qolasan kishi. Hech zamonda partkom yig'ilishiga ham kechikib keladimi odam? O'tiring, o'rtoq Patapov. O'tiring. Yaqinroq, yaqinroq o'tiring. Meni kechirasizlar. Bu To'la Jarikov. Meni shaxsiy himoyachim. Hamda brigada komsorgi. Agar ruxsat bersanglar, bu ham yig'ilishda qatnashmoqchi. Xo'sh, o'rtoqlar. Ha, mayli. Yaxshimiz. Одна игра. Один удар. Один шанс. Один момент. Проживи его. 1xBet. Спонсор спортивных эмоций.
Ana orta patafıf. Brigadanızda ne gap? Bir baştan gapır birinci. Yakında brigadamızda ilmi teknik revolüsyon sodir bo'ldi. Oho. Demak mukofotdan voz kechishingizni ifodalantiz revolüsyon. Axir har qanday revolüsyon biror narsadan voz kechadi-da. Aks holda u revolüsyon bo'ladimi? Maynavochilik bo'ladi-ku. Vajab, shunday muhim yangilikni bizdan yashiribsiz-da. Taktik yo'l bu. Siz rahbarsiz, tushunasiz. Yaxshi g'oyani topishning o'zi kam, uni taqdim qila bilish ham kerak. Og'izdan gullasang holinga voy. Huzuringizga kelgunimizcha sizlar allaqachon hal qilib qo'yasizlar masalamizni. Buning hech qizig'i yo'q. Vasya aka, channel meshdan gapirsangiz-chi. Sen kachinov qistayverma. Xo'sh qayoqqa shoshapsan? Bu yer ochapar emas, parkan bo'lsa kerak. O'rta Patapov. Qani London qilib tushuntiringchi, nima uchun brigadangiz mukofotdan voz kechdi? Sababi shuki, bu ishi odamni hamyoniga qirdiziyon. Olganimizdan olmaganimiz yaxshi o'sha mukofotni. Juda g'alati-ku. Ha. Ammo tushunolmayapmiz. Juda oshirvordingiz-ku. Nimaga ziyon bo'lar ekan? Hozir tushuntiraman. Mana Tolya, jonli misol. U 3-chi razredli betonchi. Sen bekor qolib maoshingdan bir yilda qancha yo'qotding? 400 so'm. Qancha mukofot yozishibdi? 40 so'm. Bir yilga? Ha. Hamyon bilan ziyonni qarang. Kulguliga, siz unga 400 so'm ishlash uchun imkon bering. Keyin ustiga mukofotni qo'shing. Gapingizni hech tutan turug'i yo'q. Xo'p, bekor turib qolib, maoshdan yo'qotishibdi. Nima uchun endi mukofotdan bosh tortishadi? 40 so'm ham pulku axir. Tez chiqmas. Qortisha gapi, nima kerak bor? Men mukofotni aytayapman. Uni qanday tushunmoq kerak? Baho sifatdami? Darvoqa uni bizga musobaqada 3-chi bo'lganligimiz uchun berishgan. Bundan chiqdiki, ishimizga yaxshi baho berishgan. To'liq mukofotni olib hamyoniga soladi. Demak, u bahoga rozi. Xo'sh, u buni nimasiga rozi? Bekor turib qolib 400 so'm yo'qotganigami? Mukofotning bunga aloqasi yo'q. Mukofot planni oshirib bajarganlik uchun beriladi. Bundan chiqdi, u plan bilan bog'liq narsa. Siz esa bekor turib qolishlarni qo'shasiz. Har qalay brigadir, siz buni farqiga borishingiz kerak. Yaxshi, keling birgalashib farqini ajrataylik. Xo'sh, mukofoti o'zi nima? U ishchining asosiy oyligi ustiga qo'shilib beriladigan pul. Shundaymi? Mana misol uchun sizniki turg'un oylik. Sizni mukofot pulingiz. Mukofot. Buniki unaqa emas, uniki ishbay. Beton, g'ish yoki biron qurilish materiali bo'lmasa, chuv tushadi. Uning uchun bekor turib qolish, maoshni kam olish degan gap. Demak, u bekor turib qolmaganda 400 so'm kam olmasdi. Shunday ekan, buni nimasi unga mukofot? Axir bu sadaqa-ku. Uni sizdan kulish-ku bilsanglar. To'g'ri mulohaza yuritayapti Boris Petrovich. Lev Alekseyevich, uni fikrini tushunyapsanmi? Mulohazasi butunlay noto'g'ri. Ochiq ko'rinib turibdi oyligidan noroziligi. Yana shu narsa oynadek ravshanki, hurmatli Viktor Nikolay Chernikov rahbarlik qilayotgan boshqarmada o'z savollariga javob topishni istamagan. Bo'lmasa nima uchun? Nima uchun Patapov o'zining bevosita boshlig'ini chetlab o'tib, Trest partkomiga murojaat qildi? Meni o'rtoq Chernikovni bu mojaroga qanday qarashi qiziqtiradi. Ko'rinib turibdiki, Patapovni partkomga ishonchi menga bo'lgan ishonchidan kuchli. Bu tabiiy hol. Yoki buni aksi bo'lishini istarmidingiz? Lekin baribir uni mulohazasi noto'g'ri. Planni oshirib bajarganligi uchun berilgan mukofot boshqa, qurilishda bekor turib qolish boshqa, bularning o'rtasida hech bir uzviy aloqa yo'q. Sizni plan bo'limingizda buni uzviy aloqasi yo'q, uni hamyonga aloqasi bor. To'g'ri. O'rtoq Patapov, brigadangizda nechta odam bor? 17 ta. Men sizga aytsam, ishchi sinfining 17 vakili yakdillik bilan mukofotdan, naqd puldan voz kechishi ko'p narsani anglatadi. Ezgu narsalarni nazarda tutyapman. Demak, ularda do'stlik, brigadirning obro'yi, ma'lum saviya, boz ustiga madaniyat, bilimdonlik bor. Shu boisdan Viktor Nikolayevich, siz ham o'rtoq Zyubin. Bunday odamlardan oqilona ishlang. Menimcha partiya a'zosisiz. Ha. Sizni bir narsani to'g'ri tushunishingizni istardim. Mamlakatimizda hozir minglab qurilishlar ketyapti. Oldinda bo'lsa jiddiy masalalar turibdi. Ular biz o'ylaganimizdek tezkorlik bilan hal qilinmaydi. Qandaydir bir ona ishonmaslikdan emas albatta bu. Xo'p, men Chernikovni, Zyobinni jazolashim mumkin. Ammo ko'p narsa ularga bog'liq emas, lekin shunga qaramay, ular qo'llaridan kelgan hamma ishni qilishyapti. Mana ish bilan bo'limimizning boshlig'i Boris Petrovich. Mehnatsevar, serg'ayrat odam. Ertadan kechgacha tinim bilmaydi. Yo bo'lmasa Roman Kirillovich, texnika xavfsizligi injeneri. Qurilishimizning jon qo'yari, ajoyib jamoatchi. Ona bosh dispetcher Grigoriy Ivanovich o'tiribdi. Grisha, mudiraman, senga gapiryapman. Biz 14 yildirki birgamiz. Dam u qurilishda, dam bu qurilishdamiz.
Buni hammadan oldin ishga kelib, hammadan keyin ketishini ko'pchilik biladi. Bularni nima uchun gapiryapman? Hammasi ham bizga bog'liq emas. Treska shu kunga qadar 11 xil material to'la yetkazilib berilgan emas. Albatta, bu bilan sizlarning hech qanday ishingiz yo'q. Sizlar ishga kelib 8 soatlik to'liq ish kunini, to'g'rirog'i 8 soat ishlab, pul topishni o'ylaysizlar. Men direktor Nikolaychani iltimos qilaman. Biz uni atay partkomga taklif qildik. İşsiz bekar turup kalışlar ilacı barıca bu brigadada kamaytırılsın. Otunaman senden, Viktor Nikolayevich. Allah'ı da etibar ver şu brigadaga. Ularga nime kerek bolsa yok deme. Bir. Masalanı partkomga anık ve kondalan koyup cira doğru kılgan sizler. Partkom ham sizlerge anık ve royrot cevap veradım. Viktor Nikolayevich Chernikovga ahvalını puhta organıf, Patapov brigadasta bekar turup kalışlar butullay bolmaslık çarasını görüş vazifesi tapşırılsın. Vassalam. Şunday mı? Ortak Patapov. Yok. Undaymaz. Tushunmadım. Bir iki brigadaga sharoit yaratib pul ishlashga imkon tug'dirish mumkin. Lekin buning uchun kelganimiz yo'q, Pavel Yanish. Biz yo'lg'ich emasmiz-ku. Umuman, tushunolmay qoldik. Tres bo'yicha ishsiz bekor turib qolishlar shuncha ko'p bo'lsa-yu, plan qanday oshirib bajarildi, hayronman. Qanaqa plan o'zi bu? Qulog'im sizda, gapiravering. Axir savolni men berdim-ku sizga. O'rtoq Patapov, o'zimni tentak qilib ko'rsatishni yomon ko'raman, yoshim ham 50 dan oshgan. Tres planni qanday oshirib bajarganidan xabardor bo'lsa kerak bu odam. Yo adashyapmanmi? Adashmadingiz. Ochiqroq ayting, bilasizmi yo'qmi? Bilaman. Nimani bilasiz? Hammasini. Yil boshida bitta planimiz bor edi. Biz uni bajara olmadik. Yil tugagach, o'tgan oy kun bilan uni qisqartirib, boshqa plan berishdi. O'sha planni biz oshirib bajardik. Natijada so'z musobaqada 3-chi o'rinni oldik. Shunaqa qilar ekanmiz. O'shanda Pavel Yemelyanovich ko'proq qisqartirish kerak edi. Balki birinchi o'rinni olarmidik. Siz chamamda o'z ishingiz bilan shug'ullanmayapsiz. Pavel Yemelyanovich. Yo'q, yo'q, Lev Alekseyevich. Ozgurmoqchi emasman, xudo saqlasin. Men iltimos qo'ygan odamimdan xafsalampir bo'layotganiga achinayapman. Xolos. Tresning dastlabki planni qisqartirishi deb aytdingiz. Sababini bilasiz-ku? Bilasizmi? Bilaman. Muayyan sabablarga ko'ra tres planni bajara olmadi degan mazmunda qog'oz yuborilgan. Sement yo'q, quvur, yog'och yo'q edi, keyin pudratchilar ham yomon ishlashdi. Barakalla, mana endi o'zingizga keldingiz. To'g'ri kuya. Lekin men rostini gapirmoqchi edim, Pavel Yemelyanovich. Birinchi planni biz quvur, sement yo'qligi uchun emas, balki qurilishda tartibning yo'qligidan bajara olmadik. Tartib yo'q edi, hozir ham yo'q. Hech qanaqa o'rinni egallaganimiz yo'q. O'sha mukofot ham qalbaki. 37 mingni o'marib, ilg'ormiz deb kerilib yuribmiz. Ha? Patapov. Brigadangizdan so'rashyapti, sizni. Hozir vaqt yo'q, vaqt yo'q. Patapov kelolmaydi telefonga. U bank. Tugagani yo'q. Endi boshlanyapti. Hoş, nima deysizlar o'rtalar? Savollar bormi? Siz nima deysiz? Ishongan odami bor dekan. Qani? Gapiringlar. Nahotki gapiradigan gap bo'lmasa. O'rta Patapov. Qurilishda anchadan beri ishlaysizmi? 17 yoshimdan beri. Undan chiqdi bu birinchi qurilishingiz emas. 11-si. U qurilishlarda mukofot puli olarmidingiz? Bo'lmasam-chi? Bosh tortmasmidingiz? Yo'q, nega endi? Nahotki qurilishimiz siz ishlagan o'sha qurilishlardan yomon bo'lsa? Shunday. Sizni ishontirish uchun bir haftalik ish kunimizni tasvirlab berishim mumkin. Tasvirlaymi? Xo'p, tasvirlang.
Mana o'tgan haftani olib ko'raylik. Dushanba. Brigada beton yo'qligidan yarim smena turib qoldi. Seshanba beton yo'qligidan brigada yarim smena turib qoldi. Nima uchun? Semen shag'al qurilishimizda bor. Quman tiqilib yotibdi. Biz bo'lsak betonga zormiz. Qani javob bering. Nima uchun? Kim biladi? Balki beton zavodining qudrati bizning talabni qondirishga hozircha qodir emasdir. Shunaqa ekan oldindan menga aytib qo'ying. Patap ertaga senga beton berilmaydi. Men boshqa ish bilan shug'ullanaman. Afsuski menga buni aytishmaydi. Zayakamni qabul qilishaveradi. Kut beton bo'ladi deyishadi. Shu zayilda 3 kun o'tdi. Qani aytingchi, Pavli Emelyanovich, planni bajarmaslik uchun shu obyektiv sabab bo'la oladimi? Payshanbani olaylik. To'g'ri, eshikni qachon qidiruvdim? Payshanbamidi, jumamidi? Payshanba edi. Ana shu payshanba kuni obyektimga 3 ta eshik kerak bo'lib qoldi. Zayabga berdim, qayoqqa olib borilishini, nimaligini, nechtaligini aniq yozdim. Telefon qildim, eshik yo'q dedi. Yana telefon qildim. Biz sizga eshik qidirishni kapilni olmaganmiz deydi. "Ye, bu qanaqa zayabga berganman?" desa, "Bersang, beraverasan-da, biz eshik tashimaymiz, kerak bo'lsa o'zing qidirib top" deydi. Iloj qancha? Bordim. İkide şakırdım bu arada. Bittesini ola kettim. Pavel Emelyanovich. Yakın ortada skalatta buldunuz mu? Yok. Bölgen yemez ben. Bir bar kuringa. Antika skalat. Yürge kırsengiz yapray. Bu yerde Kulikov cangi bölgen miydi böyleyiz? Korku şişi vikovumuz yarım gün eşiği kıdırdık. Eşiği bu arayken biz onu taptık. Şu yan planı bacarmazlıkla adetip sabah mı? Cuma günü hangi amanı yeşseniz kule verip şeyiniz üzüledi. Kompresör hana için fayda var koyduk. Can kuydurup işine binayı da yıkırdık. İki katta işledik. Büyütmaçı zavudu vakili geldi de koru bradarlar. Nima balaklık koydular. Bir payda var başka yok dedi. Nega başka bularken dedi mi çetoj yapkız. Bana hal halı doğru desem o bulsa biz sizleri trestinizde allakaçan başka çetoj vergemiz dedi. Bu yerge çet yıldan kiltirilgen maşine koyuladı. Bu payda var bulmaydı dedi. Tek bölümüge telefon kılıp kompresör hana payda varıge yangi çetoj alıngen mi deyip soradım. Hazır karak kuramız deyişti. İşte. Ha, şunaqa çertoj bor. Ertaga jo'natamiz deyishdi. 3 oydan beri Pavel Emelyanovich trestdagi çertojni uchastkaga yuborish olmaydi. Plan bajarilmagani buni ham obyektiv sabab deb o'ylaysizmi? Endi biz ularni kasriga dam olish o'rniga shanba yakshanbida bolg'a bilan o'sha ishimizni buzishimiz kerak. O'z qo'limiz bilan qurgan poydevorni o'zimiz yasab qilyapmiz. Nadya darhol Asadrov menga telefon qilsin. Ishlabdiman, partkom yig'ilishida. Zararni aytmaysizmi? Poydevor 1000 so'm turadi. Kim uni to'laydi? Siz o'z hamyoningizdan to'lamaysiz, to'g'rimi? Buxgalterga rahbarlikni epay olmadim, pul bermayin deya olmaysiz. O'rta brigadir. O'ylab gapirish kerak, axir haddingizdan oshayvermang. Pavel Emelyanovich kapitalist emas, sizni ishlatib bo'yayotgani yo'q. Nima qildi kapitalist bo'lmasa? Balki kapitalist bo'lmaganligimiz uchun orden, medallar, mukofotlar berish kerakdir. Axir o'rtoqlar, brigadandagilarning yarmisi o'smirlar. Ularga to'g'ri tarbiya berishimiz lozim. O'z kasbiga, mehnatga hurmat uyg'otmog'imiz kerak. Shu illatlardan o'rnak olishsinmi? Darvoqa eshik qidirishni qarashgan anavi bola ko'lka skalatdan qaytib kelayotganimizda bilasizlarmi nima deb aytdi? Chamas kommunizm hali beri qurilmaydiganga o'xshaydi dedi. Unga nima deb javob berdingiz? Hech narsa deya olmadim. O'rtoq brigadir, nima uchun partkom yig'ilishiga ichib kelib hammani boshini qotirayapsiz? Ha? Nega endi ichib kelar ekanman? Bugun partkomga ichib kelganingiz shundoqqina ko'rinib turibdi. Buni isbot qila olasizmi? O'zingizchi isbot qilib bera olasizmi? Hozir bizga aytganlaringizni. Ayting-chi, nimaga asoslanib siz stress o'z planini besabab o'zgartirgan deb ayohanno solyapsiz? Qarangga eshikni olib berishmagan ekan bu kishiga. Yo kamchilikdan xolimisizlarni brigadangiz. Qing'ir yo'l bilan mukofot undirdi deb axir butun stressni qoralamoqchi bo'lyapsiz-ku. Agar biz tovlamachi ekanmiz, nimaga to'ppa-to'g'ri prokurorga boravermadingiz? Vasya amak, brigadangizdagi asosiy kamchiligini bilasizmi? Ochiqi brigadirlikni uddalay olmasligingizda. Yo'qkan deb indamay o'tiraverish kerakmi? Bir kuni kechasi kelsam, beton yo'q. Keyin samosvalga o'tirdim-u, to'ppa-to'g'ri beton zavod direktorini uyiga bordim. Kechasi soat 3 da shirin uyqularni buzishga to'g'ri keldi. Qarabsizki, beton tayyor. Hozirgacha uzilmaydi. Eshik masalasiga kelsak, men ular Qosimov skladga eshik qidirgani bormasdim. Eshik yo'qmi? Telegramma yuboraman raykom partiyaga. Ishsiz o'tiribman, brigadir Kachnov. Eshik demaganini keyin uyib tashlashadi. Yomon rahbarlik qilyapsiz brigadaga, Patapov. Balki eplayolmayotgandirsiz. Unda ayting, o'rningizga odam topamiz. Xo'p desangiz, sizga uddaburon brigadir topib beraman, Viktor Nikolayevich. Ajoyib bir epchilik bor. O't. Kachnovni ham bir cho'qishda qochiradi.
Ciddi yapayım ortalar. Ortalar, ortalar. Yeter, asosiy masalaga ko'chaylik. Nima uchun endi bir kishi dab durustan butun boshli kollektiv ishini yerga urmoqchi bo'ladi? Nima uchun? Hamma balo intizomi yo'qligida. Patapov bekor turib qolishlar haqida to'g'ri aytdi. 100% qo'shilaman uning gapiga. Payvi Milanovich, meni kechiring. Bir voqeani aytib bermoqchi edim. 5-chi boshqarma kran so'radi. Soraganda ham o'shqirib bekor turib qoldik. Qani kran, ustingizdan yozamiz deb rosa do'q qilishdi. Keyin biz kranni ortib eritib berdik, tikladik, ammo ish yo'q. Kran kerak emas ekan ularga. Rosa bir haftadan keyin ish boshladik. Shu haftaning ichida bekorchilikdan yuqorida o'tirib qizimga ko'ynik to'qdim. Azizim, qurilishda bekor turib qolishlar bo'lmaydi deb hech kim aytayotgani yo'q. Yusta. Bizda shunga o'xshagan voqea bo'lgandi. O'shanda umumiy yop kelishgandi, qog'oz qoplarda bo'yoq. Shoshmasangiz-chi, bu qanaqasi nima hamma boshdan o'tganini gapiraveradi. Boris Petrovich, Patapovni nima sababdan mukofotdan bosh tortganini tushunaman. Axir u bu bilan tresni badnom qilmoqchi emas. Patapov kamchiliklarga toqat qila olmaydi. Bu uning xotirjam ishlashiga yo'l qo'ymaydi. Shunday bo'lgach u o'z mehnat samarasidan bahramand bo'la olmaydi, lazzat ola olmaydi. O'rtoqlar, oddiy bir ishchining butun bir korxona taqdiri haqida yurakdan qayg'urayotganini ko'rib tabriklashimiz kerak. To'g'ri, brigadirlik cho'qqisidan turib Patapov tresning ishlariga xolis baho bera oladimi, yo'qmi? Bu boshqa masala. Har kim hayotda o'z qarichi bilan o'lchaydi. Meni taklifim bunday, Lefansiyevich. Partkom a'zolaridan birontamiz Patapovning brigadasiga borib, Trestaga ahvol to'g'risida u yerda so'zlab berishimiz kerak. Ishchilar bilan suhbatlashaylik. Ishonamanki, shundan keyin ishlar ham izga tushib ketadi. Ha, to'g'ri. Nima kerakligini ular o'zlari ham bilishmaydi. Nazarimda o'rtoqlar, ular jahl ustida mukofotdan bosh tortishgan. Endi bo'lsa jon deb so'zlardan qaytishardi-yu, ammo noqulay, butun qurilishga ovoz bo'lib ketishdi. Endi biz shunday bir bahona topishimiz kerakki, toki hech kim ulardan kulmasin. Oldimizga qo'yilgan yagona masala mana shu o'rtoqlar. Qovun tushirgan bo'yi, endi uni aybini yopish to'g'risida partkom bosh qotirish kerak. To'lga olindi. Ha, to'g'ri. Odam aytgan gapini isbotlashi kerak. 3-chi qavatga qaraganda 7-chi qavatdan yaxshiroq ko'rinishi ma'lum. Partiya komitetini esa hurmat qilaman. Shu boisdan ham bu yerga quruq qo'l bilan kelganim yo'q. Mana bu daftarlarda o'rtoqlar. Trestimiz avvalgi planni bemalol bajarishi mumkinligi aniq hisoblab chiqilgan. Demak, planni qisqartirishimizga hech bir asos yo'q ekan. Xullas, mukofot bizga noto'g'ri berilgan. Ya'ni qonunga xilof qilingan. Lev Alekseyevich, nima bu yerda bekimach o'ynayapmizmi? Avval mukofotdan bosh tortganda 2 kun yashirib yurdi. Endi esa daftarlarni ro'kach qilyapti. O'zingni bos, sekin, sekin. Nima sen bu yerda partkomistdan kulmoqchimisan? Lotovozlikni borib brigadangda qil, bu yerda emas. Qani menga beringchi. Uzmedia.tv O'zbekistondagi birinchi raqamli media portal. Umuman men Patapov o'zini tutolmaganligi uchun majlisni to'xtatishni taklif etaman. Daftarni ko'tarib xohlagan joyiga boraversin. Iltimos, jizzakilik qilmasligingizni so'rayman. Axir bunaqada partkom kaptarxonaga aylanib qoladi-ku. Mixalch, hech telefon qilmaydi senga. Ne qara, o'rtoqlarga uzrimni aytib qo'y. Ertaga soat 4 ga bo'la qolsin. Yo, cho'zladiganga o'xshaydi. O'rtoq Patapov, aytingchi ma'lumotingiz qanaqa? Men nima? Ha, sizni. Brigadamda bittasi qurilish institutini tugatish oldida. Yana bittasi 3-chi kursda, ikkitasi texnikumda. Shaxsan meniki to'liqsiz o'rta. Bundan chiqdi hisoblarni butun brigada qildi-da. Ha, butun brigada. Brigadaning bunaqa ishlar bilan shug'ullanishiga ishonmayman. Butun tres hisoblab chiqishdi-ya. O'rta brigadir. Bu ma'lumotni qayerdan oldingiz? Tavba, tresda yil bo'yiga bekor turib qolishlar. Bir ishchini bir oyda qilgan ishi, mavjud naqd resurslar, 1 yanvargacha qolgan resurslar, hozirgisiga sizda temir yo'l transportida keltirilgan materiallar bilan avtomobilda keltirilgan materiallar alohida ko'rsatilgan. Hayronman. Bu ma'lumotni qayerdan oldingiz? Sizni bu savolingizga javob bermayman. Nega javob bermas ekansiz? Javob berasiz. Agar bizdan sir tutar ekansiz, nima uchun endi hisoblaringiz bilan shug'ullanish kerak? Ana shu savolingizga javob bermayman deb aytdim-ku. Bundan ko'ra buni yaxshilab o'qib chiqing. Qayerdan oldim, kimdan oldim, buni aloqasi yo'q. Lev Alekseyevich, ochig'i Patapovni kimdir qo'llab qo'ltiqlayotganga o'xshaydi. Qo'ltig'iga suv pirkiyapti birov.
Yok. Kim ekan o yoğuz? Boris Petrovich. Kiçingiz ne oran Lev Alekseyevich? Patafında aytganlari doğru çıkışını cüdeyem isteyapsiz. Bunu düşünüp durum ben. Boldu, boldu endi. Bas kıl Boris Petrovich. Pavel Yemelyanovich, Patafı bir soya halas. Ana şu koledeki malumatlarını menden, trestimiz plan bölümünden alışı mümkün. Lekin bunge işanış kıyın. Yapı ortak Çernikov'dan alışı mümkün bunge işansa boledi. Utanaman Boris Petrovich, bas kıl malumatlar kayırdan alıngeni meni kızıktırmaydı. Meni ise cüda kızıktıradı. Trestimizin parça dastırıl amalini ortak Çernikov daim gün kıladı. Hiç kimge küm verişmeydi. Hem bana şu pahası kalışadı. Kulasayı kalam Lev Alekseyevich. Utanıp sorayım ben sizden. Çernikov'ge ıhlas ingiz balan kolişine karamay. Bu meselege ravşanlık kritsangiz. Patapov'ge kim malumat vergenini men bilmokçuman. Orta Patapov. Sizden iltimas kılaman. Parti komitetiga Boris Petrovich'ni kızıktırayken malumatlarla kayıdan olganingizni açık etseniz. Bunu hiç aytalmayayım ben. Bilesiz mi? İlacım yok. Viktor Nikolayevich, belki siz buna nasıl dersiniz? Cevap vermeyi bek arkadaş Viktor Nikolayevich. Bir yerde aitkenlerimden mutlaka inkar edip bulmaydı. Hayır ama nege menden uzak talep kılarsız? Eğer mutlaka inkar edip bulmasayken. Demek bu iyiyiz kaldıyız. Sizden çıkan iş mi? Skut alamatı rızadı geldiler Viktor Nikolayevich. Boris Petrovich, ben injinerman, makoldan göre koprak anık, londa geplerini afzal koraman. Bunda boyun izlemeyiz, şundayı mı? Sizin parkomge çakırışkenden kim marhamat kılıp cevap verin. Kızışmayın Boris Petrovich. Benim mesela bu defterler kuvantırdı. Gerçi kısa kitaplar anık bu masayam. Lekin anık emasiga imanım kamul. Nega anık emas? Nimaga deganda anık kısa kitap kılış, en tecrübeli ekonomistiyem koldan kele vermeydi. Aşkmayın. Sizge karşı gapirmakçı emasman, eğer bilseniz siz tarafman. Xullas, gap hisoblarning aniqligi ya noaniqligida emas. Nega bunday emas, mana shunda. Patapov, gap bu yerda niyatingiz xolisligida, kuyinchak bo'lishingizda, bekor turib qolishlarga doimo murosasizligingizda, bildingizmi? Brigada a'zolari yakdillik bilan qo'liga qalam olib, hisob-kitob qilishga, butun trest to'g'risida o'ylashga kirishdimi? Bu kollektivning eng yaxshi fazilatidir. Endi ana o'sha hisoblaringiz xususiga kelsak, shunday taklif bor, Lefalesevich. Hazır bu hakta bahsatçı ödürçümüzün hacatı bulmasa gerek. Ne geldi? Kolinizin hesablarını verip koyun ben. Ana şunun üçünden teşhirçimiz gerek de. Daftarlarınızı varaklar çıkış bilen hiç kim daf atan bu doğru yok ki not olur diyormaydı ki. Taklifim şu ki Lef Alekseyevich. Avval bu hesablarını teşhirip koyaylık. Keyin bapırça birer karar kabul kılamız. Yaşı taklif. Benimce makul. Boris Petrovich bu hesablarını teşhirişine kimge tapşırsak bularken? Milenina'ya. Cidas saz. Milenina trestimizin en yakşı ekonomisti ortak Patapov. Benimki işini cadeleştiriş için Pavel Emelyanovich. İki kişinin tayinlengeni duruyoruz. Nima, hali beni hadımım gibi işanmayapsız mı? Dina Pavlovna halal ayan. Ya ben gibi işanmayapsız mı? Ozanı neler böyle yaptı bir yerde? Yaşı kızma Boris Petrovich. Mayla bir kişi bozsa bana kalsın. Bu masa beni ordum götürünler de. Maclisine alıp arayınlar, ben çekim olamam. Koy sen ki Lev Alekseyevich. Uzun akıllı, acayip adamsan o hazır resmi açılıp kılıyapsan. Mende şunda bir taklif var. İki hafta muhlat verilsin. Karşıyamaz mısın, Lev Alekseyevich? Karşıyamaz mısın? Kanı vaziyatını yana bir bar anıkla olaylık. Siz stresini yıllık planını notoru kıskarttırışken de par büroga koy yapsız. Şunday mı? Şunday. Şunu ispatı da daftarlar alıp geldiniz. Şunday mı? Şunday. Şimdi biz hesaplarınızı teşirip, boz hesaplarımızı çıkaramız da iki haftadan keyin neticesini malum kılamız ortak Patapov. Şunday mı? Şunday. Boldum. Kimde kanaka savallar var? İstekler, teklifler. Ortağlar. Lev Alekseyevich. Bir iltimasım var. Kanaka iltimas? Utanamayın, yana az yine vaktinizi olamayın. Hazır başlayıp gelemen. Ana şu malumatlarını bilgen adam mı? Bu masa tanaffuz. Володя! Кетавер! Озым бараман! Кетавер! Бақчаны?
Kim bu? Zinaida Mikhailovna mı? Salam, Lubayevman, Aliga Pavlikna otasıman. Zinaida Mikhailovna, zarur iş çıkıp kaldı. Bilesiz mi? Pavlikna oganı borarmayımız. Lekin albatta bir teyamdan yubaraman. Eğer bir az hayallap kosa, iltimas unga plastilin berib qo'ysangiz, o'yinchoq yasashni yaxshi ko'radi. Lev Alekseyevich, nima bo'lyapti o'zi? Tushuna olmay qoldim-ku. Qaysi ma'noda? To'g'ri ma'noda, maqsadingni men bilolmayapman. Sen bugun parkomda nima uchundir g'alati olib boryapsan. Nima bu voqea atrofida shov-shuv ko'tarmoqchimisan? Siz-chi? Shov-shuv ko'tarilishini istamaysizmi? Azizim, men har bir masalada fikrimiz ayrı emas, bir xil bo'lishini istardim. Men uzil-kesil bir fikrga hali kelganimcha yo'q. Avval tayiga yetishim kerak. Aql bilan ish tutsang ma'qul bo'lardi. Menga qara. Patapov bola chaqasi ko'pmi? Yo'q, o'rtam yana. Xotini bo'yoqchi. Qizi bo'lsa kasalmand. Xotini bog'chaga ishga kiribdi. Enigalikka. To'g'ri, maoshdan oz-moz yutqizadi-yu, lekin shuncha yaxshi ketgan ko'rsa yerdi. Qanaqa tanka? Ikkinchi qizi, balki birinchisidir. Egiz evlar. Yalnız onası var. Lekin zorda duradı. Barıp bir aşkap kısam ki ne? Kimge bir aşkap dile? O menge. Mengeyim. Menge iki de. Bırak. Menge bitti ol. Salam. Salam. Sen aytmış ki özünü haligacha kollektiv orasida his qilolmaysan. O'zimni partkom sekretari deb his qilaman. Shuni o'zi kifoyadir. Ammo siz partkomni tresni bir bo'lima bilan teng qilib qo'ymoqchi bo'lasiz. Xudodan qo'rq, nahotki sen meni partkomni o'z izmiga solmoqchi deb bo'layotgan bo'lsang. Axir sen yonimdan joy olmaguncha bironta planyorka yoki kengashni ochmayman-ku. Men partiya komitetisi shaxsan o'zing bilan kelishmay turib bironta ham qaror qabul qilmayman-ku. Chernikov-chi? Nima Chernikov? Chernikov hozir boshqalikka yaramaydi. O'zim ham xohlayman, lekin mumkin emas. Vitya Chernikov butun tresdagi boshqarmani o'ziga teskari qilib qo'ydi. Hozir uni boshliq qilib tayinlasam, bilasanmi nima bo'ladi? Bu qalar jangi bo'ladi. Korrida. Menga esa zavod ishga tushiriladigan shu yili trestimiz ham jihat bo'lishi kerak. To'g'ri. Mayda chuyda ikir chiqir narsalar xususida men bilan maslahatlashishni yoqtirasiz. Agar muhim ishlar chiqib qolganday bo'lsa. Qanaqa kitob ekan, Viktor Nikolayevich? Deduktiv. Patapov, hozir yo'q, yo'q edi. Partkommi yo'q, tugagani yo'q. Nima kerak, qani, jo'na-jo'na, aravang tortib. Brigadirlaringiz nima? Rosa terlatdi-ku bechorani, shamollagani chiqib ketuvdi. Raisa Viktorovna, bu men Roman Kirillovich. Raichka, baraka toping. Bir iltimos. Malol kelmasa 75-chi kvartiraga kirsangiz. Qo'shnikiga, ismi Sharipovlida Vladimirovna. U boshiga qizini olgani boradi. Bir yo'la Pavlikni ham ola kelsin. Mingdan ming rahmat. Raichka, unga yaxshilab tayinlay. Pavlik yaqinda suv ichak bilan og'rigan. Tuzlangan narsa bermasin. Rahmat. Ko'p rahmat. Salom. Salom. Salom, Dina Pavlovna. Boris Petrovich, Milena keldi. Dina Pavlovna, xabar qilishibdi sizga. Kelganingiz juda yaxshi bo'ldi. Kiravering. Bu yerda antiqa ekonomistlar chiqib qoldi. Qani yuring.
Yaxşı mısınız Dina Pavlovna? Jülyen tez yetib kelibsiz. Qani o'ting, marhamat, o'tiring. Boris Petrovich, Dina Pavlovnaga vazifani tushuntiring. O'tiring. Lev Alexeyevich, hammasi joyida. Siz bir odamni chaqirmoqchi edingiz-ku? Chaqirib keldik. Mana o'sha kishi. Siz mi deyiz Dina Pavlovna? Nahat. Nimaga mendan yashirdingiz? Dina Pavlovna. Bu qanaqasi mendan yashirasizmi? Tushuna olmay qoldim-ku. O'tiringlar o'rtalar. Davom ettiramiz. Nachora o'rtalar. Bo'lmasa bu yog'ini eshitaylik. Qani ayting-chi, bu hisoblarda sizning xizmatingiz nimadan iborat bo'lgan? Xullas, ushbu analiz to'g'risidagi fikr va prinsip asosan brigadadan o'zidan chiqqan. Bu prinsip juda diqqatga sazovor. Ishni ular nuqsonlarni tekshirishdan boshlashdi. Bekor turib qolishlardan. Keyin barcha hisoblarni o'zlari qilishdi. Albatta men ham ba'zi koeffitsientlarni aniqlashda ularga ancha-muncha yordam berdim. Oxirida barcha hisoblarni tekshirib chiqdim. Afiyatasizmi? Nega endi ular aynan sizga murojaat qilishdi? Men shundan tashqari yana tayyorlov kursida matematikadan dars ham beraman. Shu kursda brigadadagi bolalar ham o'qiydi. Masala Ravshan. Mana Tolya Jarikov. Valera Frolovskiy. Uni brigadasidami seni o'g'ling? Shunaqa. Sendami? Menda. Hali u ham mukofotdan bosh tortdimi? Grisha. Bu qanaqasi? Undan chiqdi hammasidan xabardor ekansan-da. Bunday ogohlantiray demaganingga hayronman. Tog'an jim o'tiribsan. Mudrab. Dina Pavlovna, sizningcha bu analizni qimmati nimada? Qimmati shundaki, bu analiz bizga nimalar bog'liq-u, nimalar bog'liq emasligini ochiq-oydin aniqlab berdi. Mana shu analiz to'g'risidagi fikr mulohaza yigitlarda jiddiy tortishuvlardan keyin paydo bo'ldi. Bir xillar bizda ahvol shundayki, ishimizda tartib bo'lmagan, bo'lmaydi ham deyishdi. Boshqalar esa, jumladan Vasiliy Trifonovich ham, barcha aybni qurilish rahbarlariga qo'yishdi. Shunday, Vasiliy Trifonovich? Ha, shunday. Aslida biz qurilish materiallarining tanqisligidan ko'ra ko'proq qurilishda tartib yo'qligidan oqsar ekanmiz. Muddaoingiz nima? Trest rahbarlari ongli ravishda mukofot undirish maqsadida aldov yo'liga o'tgan demoqchi bo'lyapsizmi? Imonim komilki, agar Pavel Yemelyanovichning qo'lida u planni o'zgartirish to'g'risida taklif kiritmasdan oldin ana shunday hisob bo'lganida, u bu ishni hech vaqt qilmasdi. Umuman, keyingi paytda trest jonkuyarlari juda ko'payib ketgan. Biz hammamiz o'zimizni kuydirib pishitib qilib ko'rsatishga urinamiz. Nima uchun siz buni Boris Petrovichga ma'lum qilmadingiz? Har holda u bevosita boshlig'ingiz-ku. Nimaga patap sizni bu ishga aralashganingizni yashirdi? Ana shunisini tushunolmayapmiz. Hozir tushuntiraman. Tunov kuni uyimga yigitlarimiz kelishdi. Shunda Vasiliy Trifonovich hozir mukofot berilayotganini, brigadani mukofotdan voz kechganini gapirdi. U meni ham shunday qilishimni taklif etdi. Hamonki shunga qaror qilishibdimi, demak buning tagida bir gap bor. Lekin men bunday qilolmadim. Yo'q, pul mukofot bo'lganligi uchun emas, shunchaki xullas, men o'zim lala ekanman. Qolaversa g'or ekanman. Umuman, Vasiliy Trifonovich meni nomimni bu yerda tilga olmadi. Balki meni ko'ngilsizlikda qo'rqib ketardi o'ylagandir. Dina Pavlovna, brigadadagilarni yaxshi bilasiz. Ular haqida nima deya olasiz? Qanaqa odamlar o'zi? Stop in разбор! Один эксперт! Большие выигрыши! Один эксперт! Быстрые выплаты! Один эксперт! Надежный букмекер!
Экспоэт! Один экспоэт! Он заебучий. Спасибо, спасибо, спасибо. Yigitlar menimcha o'tdi, biro. Oq ko'ngil halol. Ular bilmaganlarini bilishni, tushunib olishni istashadi. Men ochig'i qurilishda yolg'iz yashadim juda ko'p yil. Endi bo'lsa do'stlarim bor. Bir kuni meni ular ovga olib borishdi. O'g'lim bino bo'lib o'shanda o'rtaga qotdim. O'rdagini mo'njalga olibsiz-u, treska tegibdi-da. O'rdakka tegmadi. Dina Pavlovna, rahmat sizga, kelib bizga katta yordam berganingiz uchun. Ko'mak so'rab borgan ishchilarga yo'q demay vaqtingizni ayamay yordam berganingiz uchun rahmat. Ming rahmat. Xayr. Yaxshi qilinglar. Pavel Emelyanovich, men Oset Rohman. Nima gap? Menga darhol siz bilan bog'lanishim kerakligini aytishdi. Ha, to'g'ri aytibdi. Menga qara, nima uchun kompressor xona poydevorining chertojini ushlab yotibsizlar? Bu qanday sovuqqonlik, bemani gapchilik axir. Hammasini tushiraman, Pavel Emelyanovich. Shunday bo'lib qoldi. Uzr so'rayman. Gap bunda, yana ham yaxshiroq tushunib olishingiz uchun. Shanba kuni butun bo'limingizni yig'asizda, jamoa jam bo'lib ertalab soat 8 da kompressor xonaga, brigadir Patapov ixtiyoriga borasiz. U hammangizga bittadan bosqon beradi o'sha dardisar poydevorni. Hammangiz buzasizlar. Masala ravshanmi? Ravshan. Bilib qo'yinglar. Kompressor xonaga shaxsan o'zim kelib qanday buzayotganingizni tekshiraman. Pavel Emelyanovich, menga shuni aytinglarchi, daftarlar yana tekshiriladimi yo yo'qmi? Demak, yo'q. Unda brigada nomidan bir taklif kiritmoqchiman. Maylimi? Bemalol. O'rtoqlar. Modamiki planimizni noto'g'ri qisqartirishgan ekan. Demak, plan oshirib bajarilganligini ham o'chirib tashlash kerak. Mukofot qalbaki bo'lganligi sababli uni davlat bankiga qaytarib berish kerak. 37 ming tiyinigacha shunday qilish kerak, chunki u xalqniki, shuning uchun ham uni qaytarib berish kerak. Bizning taklifimiz shu. Taklif brigada yig'ilishida bir ovozdan qabul qilingan. Mana protokol. Nimani taklif qilyapsan? Odamlardan pulni qaytarib olishdimi? Xuddi shunday o'ylab gapiryapsan bo'lsa, agar sen aytgandek qilsak, bilasanmi nima bo'ladi? Nima bo'ladi? To'z to'palon. Axir odamlar o'yinchoq emas u. Dam ber, dam ol. Mana necha yildan beri qurilishdasan. Biror marta shunaqa voqea bo'lganmi? Bo'lmagan. Lekin mukofotni qaytarib berib, ilg'orlikdan tushib yomon nom olsak, sharmandalik dog'ini yuvib tashlasak. Bu chi? Namuncha ishchilardan qo'rqmasang, nima tishlab oladimi ular seni? Ehtiyot bo'l, yana qo'rqitib yuborma. Yo'q, Kashnov, ishchilar bilan qo'rqitma, qo'qol. Men ham sen ham yosh bola emasmiz. Kelinglar, ishchilarni yig'aylikda, men ularga bu mukofot na ishchiga, na davlatga naf keltirmasligini tushuntiray. Xullas, Lev Alekseyevich, men taklif kiritdim. Bizga shuni ayting, meni taklifim qabul qilinadimi yoki qabul qilinmaydimi? Sen bekorga Valerkani institutga sudrayapsan, Grisha. U necha oydan beri ishlayapti? 7.5 oy. Ko'rdingizmi? Bor yo'g'i 7.5 oy ishlabdi-yu, halitdan mukofotdan bosh tortyapti. Bu yerda o'tirgan brigadir esa, uni nomidan Batartsev ham kerak emas, Salamaxin ham kerak emas deyapti.
Aliyev Alekseyevich, xo'sh sen bu taklifga qanday qaraysan, ammo lekin xolisalilloh dilingdagi gapni aytasan. Pavel Emelyanovich, agar Potapov taklifini qabul qilsak, to'g'ri bo'ladi. Rahmat. Rahmat ochig'ini aytganing uchun. Lekin menga shuni tushuntir, nima uchun? Unga ma'qul, senga ma'qul. Menga ma'qul emas. Tamomila qarshiman bunga. Nima uchun? Nima uchun sen erkin odamsan, menim bo'lsa oyoq-qo'lim kishanlangan, zanjirband. Nega bunday? Men ham Potapovga o'xshab o'rnimdan turib, menda taklif bor degim keladi, lekin ilojim yo'q. Nima uchun komsomollarning anavi lideri taklifini ayta oladi, men ayta olmayman? Kolka Shilov ayta oladi, men ayta olmayman. Xo'sh, sababi nima? Pavel Emelyanovich, partkom a'zolaridan eshitdik. Nima deysiz? Menga uni taklifi yoqdi. Bilaman, sizga yoqmadi. Endi bo'lsa, har kim so'zga chiqib, Potapovni taklifiga munosabati qandayligini aniq aytsin. Qani, o'rtoqlar kim gapiradi? Bo'lmasa, partkomning eng yosh a'zosiga so'z beramiz. Aleksandra Mikhailovna. Marhamat. Gapim yana intizom to'g'risida bo'ladi. Mumkinmas degan so'z yo'q qurilishda. Bizda hammasi mumkin. Kemaslik ham mumkin ishga. Biroz kechikish ham mumkin. Chertyojlarni ham vaqtida topshirmaslik mumkin. Bu bilan osmon uzilib yerga tushmaydi. Hamma narsa mumkin bo'lgach, hech ham ish bitmaydi. Shuni aytmoqchimanki, Pavel Emelyanovich. Men kranchiman. Meni kranim temir izdan yuradi. Yo'li o'lchoqlik. Balandligi ham belgilangan. Menimcha trestda barcha masalalar bo'yicha iz bo'lishi kerak. Oh, kulishingni-chi. Intizom, iz, erkinlik qani dersan. Erkin yurmoqlik uchun izni qayoqqa qo'yishlikni bilgin oldin. Ana o'shandagina izlar asqotadi. Aleksandra Mikhailovna, xo'sh siz Potapovning taklifi bo'yicha nima deysiz? Mukofotni nimaga berishyapti deb odamlar so'rashmaydi-ku. Lekin nima uchun qaytarib olishayotganini hoyna-hoy so'rashadi. Menimcha yaxshi taklif. Ruxsat eting. Marhamat. Faraz qilaylik, hamma gaplar to'g'ri, faqat faraz. Ammo odamlarda nima gunoh? Bu bilan ishchilarning nima ishi bor? Taklifiga butunlay qarshiman, Potapovni. Istaganingizni qiling, istaganingizni, lekin tegmanglar ishchilarga. Unda daftarlarni nima qilamiz? Ularni sandiqqa solib qo'yinglar, Alekseyevich. Chang bosib yotaversin o'sha yerda. Behuda jar solyapsiz, birodarlar, behuda. Labbay. Ha, birontani jazolash kerak-ku. Kelinglar, jazolaymiz. Kelinglar. Ishchilar mukofotni halol olishdi. Bildingizmi, halol, vassalom. Oldingi planni ular bajarishgina qolmay, balki oshirib bajarishga ham tap tayyoradilar. Planni qisqarganning aloqasi yo'q. Bo'lmasa bajarishardi, hali o'zlarini ko'rsatishadi ham. Tashvishlanmang, Kashnov, ishchilardan mukofotni hech kim qaytara olmaydi. Qaytarib olinsin degan qonun ham yo'q. Qaytarib olinsin degan gapni o'zi qonunga zid. O'rtoq Potapov, menimcha lozim bo'lganlardan olishadi, lozim bo'lmaganlardan olishmaydi. Bas endi bu gap so'zlarga chek qo'yaylik. Roman Kirillovich, marhamat. O'rtoqlar, o'rtoqlar, biz nimanidir tagiga yetolmayapmiz. Nima istaydi Vasiliy Trifonovich? Vasiliy Trifonovich faqat bir narsani, trestda intizom qattiq bo'lishini istaydi. Shuning uchun ham mening taklifim, Lev Alekseyevich, trestimizda mehnatni tashkil qilishning yagona puxta tadbir planini ishlab chiqib, qurilish ishini yaxshilash kerak. Buning uchun avval anketalar tuzish zarur, ularni brigadalarimizga, ishchilarimizga tarqatishimiz kerak, boshqa qurilishlarga delegatsiyalar yuboraylik. Bizda bunday planlar tiqilib yotibdi. Ishni tashkil qilish bo'yicha, bundan tashqari sifatni yaxshilash bo'yicha, miqdor masalasi bo'yicha, ammo foydasi yo'q. Endi bu planlarni uyg'unlashtirish vaqti yetib keldi. Yana Lev Alekseyevich, bir fikr bor. Trest bo'yicha injener texnik xodimlarni to'plasak-da, o'rtoq Potapovdan iltimos qilsak, doklad qilib bersin ularga. Oddiy ishchi injenerlar bilan xuddi teppa-teng holda munozara olib borsa, bu juda ham yaxshi-ku. Shuninglar. Axir bu oyoqqa turg'izishi mumkin hamma. Pasketni nima qilamiz? Injenerlar ham gap bo'libdi-ku. Kelinglar, yaxshi ministerlarni yig'amiz. Glavka boshliqlarini, olimlarini. Ularni oldi men turaman-da. Taklad qilaman. Qarabchiki televideniyada ko'rsatishadi. Butun Sovet Ittifoqini oyoqqa turg'izamiz. Aleksandr Mikhailovich bu payt kranini kabinasida o'tirib olib, qizchasiga ko'ylak to'qiydi. Ha? Hurmatli Vasiliy Trifonovich, nazarimda o'z taklifini faqat masalani keskinlashtirish uchungina havola qilyapti. Lekin men shu taqdirda ham uning taklifini tabriklayman.
Agar u tres planını va hokazolarni haqiqatdan ham istayotgan ekan, unda afekaslar u. Bilmadim qaysi manbaga tayanib ish ko'ryapti. Xullas kalam, siz bu taklifga qo'shilasizmi yoki yo'qmi? Bu ahvolda men qarshiman. Qat'iyan qarshiman. Menga so'z bering. Marhamat. To'g'ri, haqiqatan ham halol bo'lishimiz kerak. Lekin halol bo'lamiz deb o'zimizni ahmoq qilib ko'rsatmaymiz-ku. O'ylab qaranglar, qanday ahmoqona ahvolga tushib qolishimiz mumkin keyin. Kuni kecha planimizni o'zgartiringlar deb dalillar keltirib talab qildik, yalinib yolvardik. Glavkani talabimizga zo'r bazir ko'ndirdik. Endi borib ayb ish qilib qo'ygan bola onasidan kechirim so'ragandik, ingichka ovoz bilan oramizda bir-birigadir planni bajarishimiz mumkinligini hisoblab chiqibdi. Sizlardan iltimos, planimizni qayta tiklasangiz, deysizmi? Axir janjal-ku bu. Tushunsangiz-chi, Glavka bilan butun munosabatlarimiz yo'qqa chiqadi. Oqibati nima bilan tugashini sezyapsizlarmi? Axir u keyinchalik ta'minotga ham ta'sir qiladi, ish haqi fondiga ham, kundalik zaruriy ishlarimizga ham ta'sir qiladi. Mana hozirgina Dina Paulona trestimizda kuydirib ishlar juda ko'p degandi. Ha, kuydirib ishlamas. Hayot qonuni shunday. Har kim o'z tashkilotini yaxshiroq bo'lish uchun jon kuydiradi. Glavka buni tushunadi. Ammo hozir Patapov taklif qilayotgan narsani Glavka tushunmaydi. Bunday qilish yaxshi emas. Patapov daftar olib keldi-yu, qarabsizki, hamma narsa ostin ustun bo'lib ketdi. Xo'sh, bordi-yu, Patapov bizni trestda ishlamaganda-chi? Nima, biz unda bir-birdan nonni kam yermidik? Qo'ying-chi, Patapov o'rinda boshqa brigadir bo'lganda-chi? Xo'sh, bordi-yu, sizning o'rningizda boshqa odam bo'lganda-chi? Bordi-yu, o'rnimda boshqa odam bo'lganda, allaqachon hammangiz dumingiz tugilardi. Maylimi? Yaqinda bizda ham xuddi shunaqa majlis bo'ldi. Uyimizda. Kechqurun ishdan kelsam, xotinim shunda yangilik Valerga mukofotdan voz kechibdi, butun brigada mukofotdan bosh tortibdi dedi. O'g'limni uyg'otib, shu gap rostmi deb so'rasam, ha, rost deb javob berdi. Men o'g'limga ertalab borasan-da mukofotni olib kelasan, shundan keyin u brigadaga qadam bosmaysan dedim. Uydan ketsam ketamanki, brigadadan ketmayman. Deb turib oldi. Shu tuni biz uxlamasdan jiddiy gaplashib chiqdik ota bola. Qachon qanday bu hol yuz berganini bilmayman u, lekin ochiqni aytganda bizlar yomon ishni yaxshi deb hisoblaymiz. Nomunosib ishni munosib deb, beasos ishni asosli deb biladigan bo'lib qoldik. Nega axir shunday? Mana Valerka menga kecha nima deding? Ertaga brigadamizga qarshi gapirarkansiz-da, men nega bunday deyapsan desam, nega bo'lardi? Shundoq ham tushunarli-yu, qilayotgan ishimiz hech ham Pavel Yemelyanovichga yoqmaydi. Siz bo'lsangiz, ikki dunyoda ham u kishiga qarshi gapira olmaysiz deydi. O'g'lim yana menga bir yo'li bor dedi. Yaxshi, ertaga partkomga bormay qo'ya qoling. Kasalman deb qo'yarsiz dedi. Fahmlayapsan, Pasha? Meni kechiruv, Pasha, lekin Patapovni taklifiga qo'shilaman. O'rtoq Zyubin, siz ham gapirasizmi? Gapiraman. Hali Pavel Yemelyanovich menga mukofotni bekorga oldi deb kesatdi. Ertaga Pavel Yemelyanovich o'sha olgan mukofot pulimni qaytarib kassaga topshiraman. Meni bo'shatishingiz mumkin. Borib Patapov brigadasida oddiy betonchi bo'lib ishlayman. Ehtimol, qurilishda prorablik qilish qanaqa ish ekanligini bilmasangiz kerak. Bo'lmasa men tushuntirib beraman. Ochig'i prorablik Pavel Yemelyanovich ertadan kechgacha itdek tilini osiltirib yurish demakdir. Qurilishda birinchi qoziq qoqilgandan beri ishlayman. Bir kun tinch, beg'alva o'tganini bilmayman. Ey! Ha, Kashnovga ikki og'iz gapim bor edi. Kashnov, sen g'o'rsan, hali Patapovdek bo'lishingga 100 qovun pishig'i bor. Sen o'zim bo'lay deysan. To'g'ri, qildoda olis seni metoding. Lekin senga o'xshagan brigadalar yaqin o'rda qolmaydi. Tirjayma,
Bilamiz kuruluşta tartıp yoklukken sen ilgar bolup yürüpsan. Umuman Bu oldu. Viktor Nikolayevich. Marhamat. Xullas meni fikrimcha, agar Patapovni taklifi qabul qilinsa, Pavel Emelyanovichni ishdan olinishi muqarrar. Ana shu taklifni ikki qo'llab quvvatlayman. G'irt amal parasiz, sizga qolsa hammani bo'shatib o'zingiz bu yerda qolardingiz. Siz aybdorsiz partkomni bugun mana shunday olib borilishiga. Shaxsan siz Elbertdan ma'qul dedingiz. Men partkom sekretariman, o'z fikrimni birinchi bo'lib aytsam, hamma meni qo'llab quvvatlaydi deb o'yladingizmi? Davom eting, Viktor Nikolayevich. Bo'ldi, boshqa gapim yo'q. Xullas hamma fikrini aytdi. Bo'lmasa, ovozga qo'yamiz. Shuni ta'kidlamoqchimanki, biz planga noto'g'ri va noo'rin tuzatishlar kiritib, musobaqa mohiyatini ancha chalkashtirib yubordik. Sizlarga shuni o'qib bermoqchiman. Partiya markaziy komiteti bizni ilg'orlarni rag'batlantirishnigina emas, qoloqlarni aniqlashni ham yodda tutishga da'vat etadi. Bizda shunday hollar ham uchraydiki, majburiyat qabul qilinayotganda ba'zilar hammadan ko'p shovqin ko'taradi. Musobaqaga yakun yasayotganda esa miq etmay o'tirishadi. Mana bu yerda Leninning quyidagi so'zlari keltirilgan. Muayyan mavjud narsani ko'ngilsizlikka olib keladi demasdan, hech bir ikkilanmay absolyut aniqlikda yozmoq kerak. Chunki muayyan narsani inkor etib bo'lmaydi. U baribir o'zini mavjudligini tan olishga majbur etadi. 38-chi tom, 161-chi bet. Gazeta bugungi. Nihoyat, kun tartibida Patapovning plan noto'g'ri tuzatilgani haqida qo'ygan masalasidan kelib chiqadigan barcha oqibatlarni Glavka hukmiga havola qilishimiz qoldi. Chernikov va Zyubin o'rtoqlar, faqat partkom a'zolari ovoz beradi. Hozircha Pavel Yevgeniyevich stress boshlig'i ekan, ijozatim bilan Lev Alekseyevich, u ikki og'iz gapirmoqchi. Sizlar o'rtoqlar, Patapovning ana shu daftarlari bemavrid ko'zga tushgan cho'p bo'layotgandan hali xabarlaring yo'q. Yilning oxirida biz kombinatni ishga tushirishimiz shart, uning mahsuloti o'nlab korxona, shu bilan bir qatorda chet elga ham jo'natilishi kerak. Hammangiz yaxshi tushunasizlar, kombinatni ishga tushirish barbod bo'layapti, lekin ba'zi obyektlarsiz bo'lsa ham, baribir biz kombinatni ishga tushirishimiz zarur bo'ladi. Qanday obyektlarsiz? Markaziy laboratoriyasiz, remont bazasisiz, tozalovchi inshootlarsiz. Pavel Emelyanovich, kombinatni bu ahvolda ishga tushirishga hech kim ruxsat bermaydi. Nima uchun bundan 3 yil avval bizga qurilishni boshidan emas, oxiridan boshlashga ruxsat berishgan edi? O'shanda na baza, na yo'l, na texnika va hujjatlar bor edi. Gap bunday. O'rtoq Patapov bilan Melenina o'z analizlari ustida ishlayotgan bir paytda Boris Petrovich kechalari uxlamay boshqa analizni tayyorlayotgan edi. Ya'ni o'sha hisob kitoblarda hozirgi ishga tushiriladigan komplekslardan ba'zi obyektlarni olib tashlash ko'zda tutiladi. Nima uchun partiya komiteti bu hisob kitoblardan butunlay nima uchun deganda u hali tayyor emas. Sen menga nimagadir ishonmasang ham deb Alekseyevich, lekin men partkomdan hech narsani yashirmayman. Bu daftardagi hisob kitoblarini noto'g'ri demoqchi emasman. Agar daftarlarda ko'rsatilgan o'tgan yilni alohida olsak, hammasi to'g'ri va haqiqat. Lekin boshqa haqiqat ham bor, Boris Petrovichning hisoblaridagi haqiqat. Endi bir tasavvur qilib ko'ringlar, ana shu ikkala hisob ham glavkaga tushib qoldi deylik. Bu qanaqasi deyishadi bizga? Hamma balo bu yoqda ekan-ku, hamma illat o'zlaringizda ekan, odamlar mehnatini to'g'ri uyushtirishni bilmasligingizda ekan. Kombinatni to'la-to'kis ishga tushiraveringlar, tamom, vassalom, endi ortiqcha gapga o'rin yo'q deydilar. Turgan gapga to'la-to'kis ishga tushirib bo'lmaydi. Ha bo'l, ha tezlat, avjiga minadi. Bunisi endi dard ustiga chiqqan bo'ladi. Shuning uchun ham iltimos qilaman sizdan, o'rtoq Patapov, o'tinaman, 52 ga kirgan odam haqqi hurmati. Tres boshlig'i sifatida so'rayman. Daftarlaringizni qaytarib oling, taklifingizni kun tartibdan chiqarib tashlang. Iltimos, menga ishoning, har tomonlama adolatli ish bo'ladi. Shuni bilingki, men jazo olishdan qo'rqqanim uchun iltimos qilayotganim yo'q. Har holda faqat buning uchun emas. Nimaga endi boshladingiz, Pavel Emelyanovich? Nimani boshlaganimni aytyapsiz? Haligi qurilishni aytyapman-da. Nima sizga tres boshlig'ini o'nta qo'li bormi? Nimaga qarshilik ko'rsatmadingiz? Nimaga qarshilik ko'rsatishim kerak edi? Boshlamaslik uchun-da, bunday sharoitda. Siz nima deb o'ylovdingiz? Qarshilik ko'rsatmay bo'ladimi axir? Qanday qarshilik ko'rsatdingiz?
Glavka'da gaplaştım, sokuştum, bahslaştım. Hoş ularçı. Ular hiç kısı yok, hamması cayda bolar deyip yelkemge kalkıp koyuştum. Sizce? Nema, men. Masalanı kondalayan kılıp koyuşuyuz gerekirdi. Ya arizi bir iş gerekirdi. Kuruluş mündatını keyinge sorayım, ya bu mısın beni işten boşatayım. Rosa sadda adam akansan o Patapov. İşten alış dediğin Pal Emelyanovich'ni. Başka bir tas geledi, işlete veredi. Koysan ki, masalanı kondalayınca koyulsa adamlar oylaşka düşerdi. Bunda gap kub, kişiler aklı bile iş tutadigan buladı. Maynavatçılık ki bu Vasily Trifonovich. Arıza yaz, kondalayın koy, karşılık. Siz masalaka yana brigadirlik kursdan turup kara yapsız. Toppa doğru. Hali Pal Emelyanovich o sözü de bizni planını çalkaştırıp yuborgan. Patapov brigadasida bekor turup qolishlar bo'lgan dedi. Lekin meni imonim komilki, ana shu planlashtirishni uni o'zi chalkashtirib yuborgan. Chunki qurilishni bemavrid boshladi. Bu ahvolda ishni boshlamaslik kerak edi. Ana Viktor Nikolayevich o'tiribdi, o'shandan so'ra uni menga top-toqati yo'qligini o'zing ko'rding-ku. Hatto u ham senga bu qurilishni boshlashga o'shanda qat'iy qarshilik ko'rsatganimni aytib beradi. To'g'ri, gunohim ko'p, lekin bu ishda aybim yo'q. Gapirsan chi, Viktor Nikolayevich? Nega indamaysan, gapir! U senga ishonadi. Yodingizdami, Pavel Emelyanovich? 3 yil avval, taxminan mana shu yerda, hozir biz o'tirgan joyimizda, siz, men, Grigoriy Ivanovich, Boris Petrovich turgandik. O'shanda bu yer hali beton yuzini ko'rmagandi, hech nima yo'q edi, na yaxshi ish, na yomon ish bor edi. Ko'p quruq mana shu yerda kombinat qurishdek katta vazifani biz 4 kishiga topshirishgan edi. Yutuq ishini yakunida emas, boshlanishida degan edingiz o'shanda. Keyin butun o'rmonga ham baqirgan edingiz, boshlanishida deb. Yana shunday degan edingiz. Qasamyod qilamanki, barcha yo'llarni bitkazmay turib, bironta obyekt, bironta devor qurilmaydi. Keyin birdan qurilishni boshlaylar degan telefonogramma keldi. Men oldingizga kelib, qiziq bo'ldiki, Pavel Emelyanovich desam, siz qo'yaver Viktor Nikolayevich, shu kvartalni bir yo'lli qilaylik, keyin ishlarimiz yurishib ketadi deb aytdingiz. Hali fursat bor edi o'shanda ahvolni tuzatishga. Bu paytlarda sizga ishonardim. Glavka bilan munosabatni buzmaslik boshliqni taktikasi derdim. Bu sizning strategiyangiz ekan. Keyinchalik bu menga ham yuqdi. Nimasini gapiraman, o'shanda bir gapni maqol qilib olgan Boris Petrovich. Men Glavka oldida butun hayotim bilan emas, har kvartal uchun alohida javob beraman degan edi. Xuddi ana shu so'zlar sizning ham shioringiz bo'lib qoldi. Siz hech narsaga javob berishni xohlamaysiz. Shunday bo'lgani qulay, javobni yuqoridagilar bersin, meni yuzim yorug'. Bu ahvolda boshlamaslik kerak edi o'shanda qurilishni. Yaxshi amaldan voz kechish ma'qul edi. Ola, tag'in shu gap. Boshqasi boshlardi. Lekin mas'uliyatli odam hech vaqt bu ishga rozi bo'lmasdi. Qurilishni ana shunday boshlaganimizga, endi bo'lsa bu ahvolda tamomlayotganimizga shaxsan siz aybdorsiz, Pavel Emelyanovich, siz. Yaxshi. Hamma fikrini aytdi. Biror qarorga kelishimiz kerak endi. Men bir narsani qo'shimcha qilmoqchiman. Kombinatni chala yarim ishga tushirish g'oyasini ilgari surish bilan biz bo'lajak kombinat direktorini ishni o'zimiz kabi boshlashga majbur qilamiz. O'shanda ham birinchi, ikkinchi yo uchinchi obyekt bo'lmaydi. Yig'ilish bo'lyapti. Keyin u ham yelka qisadi. Uzrli sabablar bor deb. Qarabsizki, mush ketdi. Uzrli sabablar osmondan tushmaydi-ku axir. Ular bizning nonoligimizdan, mas'uliyatsizligimizdan paydo bo'ladi. Ha? Nima deysiz? Yig'ilish ketyapti dedim-ku axir. Nima? Ha? Xo'sh, xo'sh. Yaxshi. O'rtoqlar, kichkinagina xabar bor. Telefon qilishdi buxgalteriyadan. Hozirgina Vasily Trifonovich Patapovning brigadasi mukofotni topdi. İloj qancha? Hayot o'z hukmini o'tkazadi. Shoshmanglar. Yolg'on buni hammasi. Axir buni uyushtirishgan. Masalan, hozir hammasini aniqlayman.
Alo? Bu 33. başkanımı buhalteriyası mı? Partkomdan gapiryapman. Fatafi brigada xususida. Ularni mukofot olishgan sizlar qayerdan bilasizlar? Panelalarni o'qing-chi. Yo'q, siz menga oldin panelalarni o'qib bering. Galavanov? Qanaqa Galavanov? Axir hech qanaqa Galavanov degan yo'q-ku. Vasya aka, ana ko'rdingizmi? Voy noshitlaringiz, yerni bizni chalkashtirib yuborishdi. Yok yok yok. Yaxshi bo'ldim, sizga familiyalarni aytaman. Siz qarab turing, kim olgan, kim olmagan? Shipov. Shipov Nikolay. Olmagan? Qo'lga Shipov olmabdi. Frolovskiy Valeriychi. Qo'yib olmabdi. Yana hamma olgan deyishadi-ya. Matvey Yegorchi. Yaxshilab qarang-chi, dedimizmi? İmzası ham bormikin? Ha, mayli. Samahvalovni qarang. Nikitenko. Karakov Ivan Ivanovichi. Uyamabdimi? Kurichkinchi. Shularni hammasi olganmi? Rahmat. Borib 7 kishi otdi-yu. Hammasi oldi deb yurishibdi. Vasya maki. Vasily Trifonovich. Obamas ortalar. Maylis tügedi şekillerinde. Geteydik. Ha, hamması acayip buldu. Buldu mu Lef Alekseyiç? Akboratinler için men hali partkom yığılışını yapkanım yok. Oturinler. Shuninglar, brigadani bir qismi mukofotni olgani bilan baribir biz uchun hech nima o'zgarmaydi. Agar hozir shu yerda Patapovni taklifini qabul qilmasak, biz partkom a'zolarini kosov olib quvib yuborish kerak. Biz minbarga chiqib olib ishchilar sinfi to'g'risida baland parvoz gaplarni aytishni yaxshi ko'ramiz. Ishchilar bizda savodxon, zamonaviy, madaniyatli, yetuk, aqlli. Qurilishning haqiqiy xo'jayini. Ana shu xo'jayini yuragidagi dardini kelib bizga yormoqchi bo'lganda nimagadir biz uni tanimay qoldik. Oldiniga biz uni yulg'ish deb xayol qildik. Xo'p, shunday bo'lgan edi. Bu birovning og'orasiga o'ynayapti dedi, keyin bu ham yetmagandek iltimos, sen yaxshi yigitsan, daftarlaringni qaytarib ol, u bizga xalaqit beradi dedik. Bilasizmi, Boris Petrovich, nima uchun 7 kishi kelib o'sha mukofotni olib ketibdi? Nimaga deganda ular ishonishmadi. Xullas, ular Patapovni muvaffaqiyatiga ishonishmagan. Qurilishimizda o'zgarish yasash mahol deb o'ylashgan ular. Nahotki biz ularning shubhasini tasdiqlasak. Nima uchun shunday qilishimiz lozim endi? Nima uchun biz odamlardagi ezgu tuyg'uni, sen ham insonsan, hayotda nimanidir barpo etishing,
nimanidir o'zgartirishim mumkin degan tuyg'uni mahf etishimiz kerak. Insofsizlik bu. Partkom davom etadi. O'rtoqlar, biz Sovet İttifoqi Kommunistik Partiyasining a'zolarimiz. 101-chi tres partiyasi a'zolari emasmiz. Bunday partiya yo'q. Endi Patapov taklifini ovozga qo'yaman o'rtoqlar. Tarafdorlar marhamat qilib qo'l ko'tarsin. Uzmedia.tv eng yangi tarjima kinolar faqat bizda. Uch kishi. Qarshilar kim? Üç kişi. Siz şey Pavel Emelianovich, bir tarafa kan sizde. Yok, ne giyindim, ben taraf dar. Nihayet ortalar, Patapov'nin teklifi, köpçilik avaz bilen kabul kılın. Navbatdan tashqari, lekin g'oyat muhim yig'ilishimizni yopib e'lon qilaman. Film tugadi.